egarga otsiz o'tirsa tasavvur ham qila olmaydi. Egar bilan zo'rg'a minadi. Erkak kishi ot minishni bilishlik kerak birodarlar. Erkak kishi otni minishni bilishlik kerak. Chunki otni peshonasiga faqat yaxshilik yozilgan. Ha musulmon yigitlar hammasi bo'lmadi deganda mana Hasanboylarda katta-katta joylarda ot sport majmualari bor. Farzandlarimizni oborib mana shularni mindirib qo'yishni o'rgataylik. Ha birgalikka qilib boshi yorlar, tizzasidan o'lib qolmaydi. Lekin mana shu narsani bilib qo'yishlik kerak. Ba'zi bir shahardagi kishilar odamlarni oldirib otdan oldan o'tib qolsa, farzandlar ot nimaligini bilmay o'tayotganlar ham bor. Bu qanaqa mahluq ekandir. Erkak kishi ana shu otni minishni, jilovlashni, uni ustida yurish